Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Obunachilar. Ana, Urgutdamiz. Перевал damiz, Kitob Перевал, Urgut Перевал. Ana, Urgut tuman deydi. Samarqand viloyatiga o'tdik hozir. Eng tepasindamiz dog'ing. Dim опасно ekan bu перевал. Qo'llar turibdi ina bu yerda, перевал da. Ina, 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 qora qarang bu. Qora qarang. Dim baland yerga joylashibdi bu, ey. Dim balanddamiz, ey. Eng baland yeri ina. 12-29 kellar keladi. Ina. Qancha kilometr ko'tarilib ketdik? Bir 3 kilometrdan ko'p chiqmagan. Bilmem, dim baland ekan bu. Ey. Cho'qqisi dedilar. Xudo xudo deb bulutlar arasında yuribmiz ama qara bulut. Ha. Bulutlar üstüne chiqdik. Ha. Qora. Qorlar turibdi ina bu yanlamizdan bille. Ina. Assalomu alaykum. Ina. Obunachilar. Like, подписка lar ko'paytiring, ko'paytiring obunachilar. Ina. Qurtchilar. Qurtchilar. Buning ham nomerini yozdiribdilar. Yani ishida tursam bo'ladi ekan, ona o'tib ketmay. Ena, qurtlarga qarang bu. Dinora. Dinora. Zaytun yog'ini xotin mashinani olib. Damar emasmi? Qorandiz deydi, qorandiz. Qorandiz. Qanchadan bu kilosi? 100 gramm 15. Ko'p. Mana. Mumiya bormi, mumiya? Mumiya ham bor, zo'ri bor. Qani mumiyaning zo'ri? Zo'risini yo'q, Katta bo'lak. Chista, shuni yeb ko'ring, mana bo'lakchalab qo'ying. 10 so'm. Ana shularni 25 dan qilib beraman. Yo'q, ey. Buni taroziga qo'yib beraman. Pichoq bilan kesib taroziga qo'yib beraman. Mumiya, mumiya, mumiya keraking oling. Navni-ku. Bodom yog'i. Bodom yog'i ham zaytun yog'i. Necha so'm Ay. Qancha? Bulutlarga qarang, u pes. Bulut yetdi hozir. Ha, bale. Eng baland ekan bu. Ey, bu yoqdan qaytib o'tibman. Dim опасный yo'l ekan bu. Перевал yomon ekan bering. Dim baland ekan bu. Namangankidan baland bu. Bu qancha so'm? O'zimiz terib, o'zimiz chaqib, o'zimiz borib kepasiga Qimmat ekan. Mumiyoni necha 10dan berasizmi? 15 dan ber. 10 mingdan bering man. 15 dan ber. Bering, shuncha odam kelib turibman men. Men shofirman. Ha, bering. Siz Yana safar yana keladi bu. Ha. Ishim ham arzon beradi ekan deyman-na. Yana? Tort yana. Mana. Qalam. Ha, bu tayyormi? Bodom yog'i olaman desang, 100 gramm, abi 100 gramm ho'l olganlar. Mening yana Qalandarov. Mana bu sizning. ikkisini oldim. Rahmat. Qanuniyadan bering. Rahmat. Yana internetga chiqasizlar ekan. Shunday, ha. 15 dan berdi. Dima Burat, Dima Buratda internetda ko'rmaysizlar. Mumyo emas. Önden beraman, önden dedilar. Şoförman dedilar, önden qilib beraman. Narsoni, narsoni. Önden qilib bermang. Ha, qalam. Bodam yo'q, loboyna, bodam yo'q. Qana qalam. Nao qalampir u. Ne açtan paketini qaraydi. Paket berinchi. 20 ming. 65. 25. Azza ham bering deman. Arzonroq bering bularga. 10 20 300 berasiz. 20 10 300 ming. Qurut qaysi? Qurut qaysi? Qarang, 100 grammni o'ndan qilib sotaman, 9 qilib beraman, aralashtirib hammasidan beraman. Yumshoqmi, qattiqmi? 9 qilib beraman. O'ndan bo'ladimi Qur'onni? Ber. Bering. Qancha? Kurt qaysi yaxshi deyapti? Bitta olsak bo'ladimi? Bulutlar o'tib ketib boribdi orangizdan. Gerek yok. Ha, bulutun arasında mı? Şunu verelim. Ben zor ver, çizdi ver işte bu. Bilmiyorum ya. Yok gerek. İkkini aldım mı? O mütevazı sen eski yer. Buni shimamilar, buni chetadilar buni. Şimede. Şimede çok eser bir şey bu. Ya qarilar so'rab yuradi, mo'miya bormi deb. Türkiye'ye varası Türkiye'de bu bulmaydı. Bunlar çizdi böyle. Mo'miya ber deb. O'ylamagan bo'lgani sovg'amagan. Dim baland ekan bu tog', ey. Ey Xudo. Başına var bak. Evet, şey, sabah Ya Allah chiqadi shunchali balandda. sabahdan. Bila, shunchali balandda chiqadi axir bular. Yine magazinlari bor. Mana sizga necha yuz Yana bulutga. Yo'q, men yemmonchi. Sizga qancha? Bulut qarang, bulut. Yedik bildim. Yo'q, qarab turib yo'q bermang. Ha, o, bulutdamiz yana. Bulut. Ketdik. Hakikaten bu. Tuman tushgan Bunların oldu. domates mi bak bunlar?